Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Behruz Xolmuminov va Express JS haqidagi darslarimizni davom ettirgan holatda bugungi darsda keling shunchaki hozir ushbu server JS faylimizni tozalab olamiz. Aytib o'tganimdek, hamma kodni ham server JS ga joylashtiraverish yaxshi praktika hisoblanmaydi, do'stlar. Iloji boricha server JS faylimiz, ya'ni markaziy faylimiz toza turishi kerak, ya'ni minimal darajada kod yozilishi kerak. Mana bu routlarimizni alohida papkaga, ya'ni alohida papkadagi faylga olib o'tib ketsak bo'ladi. Buning uchun keling oldin proyektimizda routes degan papka yaratib olamiz va hozirgi yozgan kodlarimizni o'sha yerga olib o'tib ketib, xuddi shu funksionalni yana qaytadan ishlatadigan qilib olishimiz kerak bo'ladi. Hozir logger menga kerak emas, do'stlar. Keling mana shu mana bu yozuv hozir xalaqit beryapti, shunchaki commit qilib qo'yaman va routes papkasida yangi books.js degan fayl yaratamiz. Va keling endi mana bu hozirgi barcha yozgan kodlarimizni o'sha, demak, yangi yaratgan faylimizga olib o'tib ketamiz. Kodni saqlayman, hozir biroz o'zgartirishimiz kerak bu joyni, hozir, demak, server JS turaversin. Va endi do'stlar, bizga app degan o'zgaruvchi yo'q. Bizga endi keragi ham bo'lmaydi appni. Demak, const va keling destruktorizatsiya orqali expressni router degan metodini import qilib olaylik. Va yana bitta yangi o'zgaruvchi ochamiz. Const router deymiz uni nomini va o'sha routerni metodiga tenglashtiramiz. Va endi har bitta app yozgan joylarimizni shunchaki routerga o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Router. Kodni saqlayman. Demak, so'rovlar xuddi shunaqa get so'rovlar. Endi shunchaki model exports orqali model demak exports teng router deb yozib qo'yamiz. Kodni saqlayman va endi server js faylda uni import qilib olishimiz kerak bo'ladi. Biz yozgan o'sha routlarni, demak, server js da ishlatish uchun xuddi middleware yozganda app.use metodidan foydalanamiz va birinchi stringga o'sha API'mizni yo'lini ko'rsatamiz. Demak, bizda hozir api.books edi. Undan so'ng require qilishim kerak bo'ladi o'sha faylni. Require demak, .slash routes degan papkasining ichidagi books.js faylini tanlayman. Va do'stlar, e'tibor bering, yana bitta jihati bor. Mana bu yerda hozir biz api books deb yozganimiz uchun endi router faylimizdagi, ya'ni books.js dagi bu yozgan routimizni yo'lini olib tashlashimiz kerak bo'ladi, chunki biz uni server.js da ko'rsatib bo'ldik. Yana bu yerga qaytadan ko'rsatishimiz ikki martadan yana shu narsani qayta-qayta yozishimizga to'g'ri kelib qoladi adresni strakada. Ya'ni hozir biz api books yana bitta slash qo'yib api books ga murojaat qilsak, keyin bizga books ni qaytaradi. Shuning uchun olib tashlayman va faqat slash ni o'zi qolaveradi. Bu yerdan ham demak api books ni olib tashlayman va id ni o'zi qolaveradi. Kodni endi saqlayman, do'stlar. Demak, model export qilish yodimizdan chiqmadi. Require qilib olib keldik. Va keling commit yozib qo'yamiz. Books api endpoints deb yozib qo'yay. Kodni saqlayman va uni ishga tushirib olamiz npm run dev orqali. Nodemon bizga demak proyektimizni ishga tushirib beradi. Endi postmanga o'tib turib, yana o'sha so'rovlarni bajarib ko'raman. Demak, hozir books birinchi idli books ga murojaat qilsam, menga demak qanaqadir xatolikni qaytaryapti. Xo'p. Books is not defined deb degan, do'stlar. Sababi mana bu booksni, ya'ni biz server.js fayliga booksni import qilgandik. Shu importimizni olib endi o'sha route faylimizga olib o'tishimiz kerak bo'ladi. Kodni joylashtiraman, saqlayman. Server.js ni ham bir saqlab olaman va endi yana qaytadan postmanda so'rov yuborib ko'rsam, yana xatolik books sum is not function. Do'stlar, endi yo'li ham o'zgardi booksni. Biz boya server js da turgandik va books ham bitta uravinda, ya'ni darajada turgani uchun shunaqa yozgandik. Endi biz bitta yuqoriga chiqishimiz kerak bo'ladi papka orqali. Endi books js ga mana bunaqa, ya'ni ikkita nuqta slash orqali murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Kodni saqlayman va umid qilamanki, endi ishlashi kerak. Va do'stlar, ishlayapti. ID 1 bo'lgan kitobni bizga qaytarib berdi. Agar demak, boshqa yo'q ID ni yozadigan bo'lsam, 6 misol uchun siz so'ragan 6 ID li kitob topilmadi degan so'rov kelyapti. Ya'ni o'sha boya o'tgan darsimizda yozgan funksional ishlayapti. Shunchaki endi biz server.js faylini top-toza qilib oldik.
Ya'ni o'sha yozadigan har bitta API-larimiz, routlarimiz bitta mana shu app user orqali ulangan bo'ladi va qayta-qayta server.js fayliga bunaqa logikani yozib o'tirishimiz kerak bo'lmaydi va server.js ancha toza va tushunarli holatda turadi. Aytib o'tganidek, shu markaziy faylni iloji boricha toza holatda saqlashimiz kerak bo'ladi. Demak, bugungi darsimiz shu do'stlar. O'ylaymanki, siz uchun tushunarli bo'ldi. Agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, bunga izohlar qoldiring. Do'stlar, bu kanalni va videoni YouTube tarmog'ida ommalashtirishda o'zini katta hissasini qo'shadi. Agar kanalga hali obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpiskani bosib qo'ying, chunki kanalda siz uchun sifatli va kerakli kontentlarni berib borishga harakat qilaman. Barchangizga rahmat, do'stlar, va keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.